Mana Afg'onistonda iftorlik marosimlari mana shunday o'tkaziladi. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh, aka ukalarim, opa singillarim. Umid qilamanki, Allohdan sog' omon bo'lsangiz deb. Mana bugun kunlarda ham chorshanba, 2026-yil 25 fevral do'stlar. Mana bu iftorlikni ham Tojikiston Dushanba Tojikiston Dushanba Citydan Hoji Laylo opamiz nomidan mana bu iftorlikni o'tkazyapmiz inshaalloh. Mana bu yerda ham sho'rva pishyapti. Birodarlar, mana bu sho'rva bir 200 kishi, 150 kishi, 300 ta kishiga ham bu sho'rva yetadi. Mana shunday sho'rva qilinadi Afg'onistonda iftorlik marosimiga. Inshaalloh Tojikiston, Alloh rozi bo'lsin. Kattakon rahmat Tojikiston Bapeshi. Inshaalloh o'tkazib beraman degan birodarlar uchun iftorlik marosimlari inshaalloh mana shunday qilib xizmatdamiz, o'tkazamiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Mana bizda ham tayyorgarlik iftorga. Mana bu ham choydon, mana bu yer ham gilamlar supurilyapti ustlari, changlar, manglar. Mana daraxtlar ham gullab yashnab qolgan do'stlar. 25 fevral do'stlar. Afg'oniston iftorlik marosimlari. Sho'rba. Oh oh oh, yog'likkina, go'shtlikkina, mazaligina sho'rbalar. Mana do'stlar, Afg'oniston iftorlik marosimlari. Bu iftorni Tojikiston Dushanba Citydan Hoji Laylo opamiz, Alloh rozi bo'lsin, bu iftorlikni qilib beryapti. Alloh birga ming bersin ilohim. Oxiratda boshiga soya bo'lmasin. Shu qilgan ehsonlari ilohim. Tur, tur. Ha, 150 kishi, 200 kishi keladi do'stlar. 150-200 kishi keladi iftorlik marosimiga. Mana do'stlar, bu ham qaymoq bilan murabbo do'stlar. Mana. Assalomu alaykum hoji og'a, xush keldingiz. Alaykum, xush bo'ling, qalay o'tmaydi. Ay maşallah. Shukr alhamdulillah. O'tiring hoji og'a. Hoji og'a, gitding da bir yodgoriy filmi. Yodgoriy film mana tek yedim o'tayim ben. Inshaalloh mana 20 yildan ko'rib bering. Xayr. Shuni tursa avval. Durar inshaalloh. Ha? Ey, sen o'zing ko'rarsan, ey. O'zing ko'ryapsan filmda, ha? Yavaş küçükler deme. Ma, bari qaray. Demleyin de. Demle. Yodgoriylar bu. Mana. Do'stlar, sho'rba mashalloh. Sho'rbamisan sho'rba bo'libdi mashalloh. Tojikistonlik hoji opamizni iftorligi do'stlar. Tojikistonlik hoji opamizni iftorligi. Mashalloh. Mana 200 150 taga odam keldi do'stlar, mashalloh. Meydandakilar edi. Mashalloh. Afg'oniston do'stlar, Afg'oniston. Cezanallahu cezakum kesiren ve sallallahu. Süleyman'ın hakkında bir dua etmenin Tacikistan'dan Hacı Leyla Apa gündemeden eken şuna. O sadakanı. Ama öyle öyle. Sadaka. Hoji Laylo opamiz nomidan mana duo bo'ldi. Tojikiston sadaqasi ham qabul bo'lsin ilohim. Mana Tojikistonda Hoji Laylo opamiz iftorlikni o'tkazdi.